17-18 iyun kunlari Andijon viloyatiga borgan Shavkat Mirziyoyev o'z safarini Izboskan tumanining chekka qishlog'idan boshladi. Qo'g'ay mahallasida aytilishicha, bundan bir necha kun oldin eng zamonaviy texnika bilan jihozlangan End Gold tikuv trikotaj fabrikasi ishga tushirilgan. Davlat rahbari matbuot xizmati prezidentning Izboskandagi yangi trikotaj fabrikasiga tashrifi to'g'risida tayyorlangan video lavhada Shavkat Mirziyoyev ulkan End Gold korxonasida ketayotganini, tikuv sexida bir xildagi ishchi kiyimda ishlayotgan yuzlab xotin-qizlarni ko'rish mumkin. Prezident uni peshvoz olgani chiqqan ayollardan biri bilan so'rashadi va kayfiyatlar qalay, yurakdan menga ayting deb so'raydi. Qanday kayfiyatlar? Kayfiyatlar a'lo. Yuragingizdan ayting. Yuragimdan aytsam, men O'zbekistonda yashayotganimdan juda ham xursandman. Deydi burro ovozda tikuvchi opa. Ozodlik bu ayolni topdi. U bilan qilingan muloqot bilan birozdan so'ng tanishasiz. Keyin prezident sex bo'ylab yurishini davom etadi. Tikuvchi qizlar bilan so'zlashadi. Rahmat. Shunday yonib turgan ko'zlaringizni ko'rib, men xursandman. Ish o'rganib olyapsizmi? Qiyin emasmi? Yo'q. O'tiring, o'tiring. Sog' bo'ling. Mana shunday hammalaringizning ko'zlaringizni ko'rib, bir qandaydir ishonch paydo bo'lganini ko'rib, men o'zim ham xursandman. Hali bu boshlanishi, katta ishlarimiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Dedi mamnunligini yashirmagan prezident. Keyingi qizlarimiz prezidentga yaqin atrofda yashashi, sharoitlari yaxshiligini qo'lini ko'ksidan uzmasdan aytadi. Shundan so'ng O'zbekiston prezidenti ishchi xotin-qizlarga oyliklarini bir necha barobar oshirishga va'da berdi. Mana bugun Andijonga kelishimiz, Andijonda mana shunday korxonalarni ko'proq qilib, 2 karraslarni daromadlaringa 1 million emas, 2 million emas, 3-4 million olayotgan harakat uchun kelganman. Yo'limiz ravon. Yo'limiz aniq. Mana shu narsalarga albatta erishamiz. Deydi Shavkat Mirziyoyev tikuv fabrikasi jamoasi bilan xayrlashar ekan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, End Gold tikuv trikotaj kombinatining yangi binosi umumiy qiymati 2,5 million dollar sarmoya hisobiga qurilib, eng zamonaviy uskunalar o'rnatilgan. Korxona 1200 kishini ish bilan ta'minlash va yiliga 3,5 million dollarlik mahsulot eksport qilish quvvatiga ega ekanligi aytildi. Ayni damda korxonaga 830 nafar xotin-qiz ishga jalb qilingani va Rossiya hamda Xitoy bilan kalava ip yetkazib berish bo'yicha shartnoma imzolagani bildirildi. Biroq Ozodlik tahririyatiga Telegram kanali orqali murojaat qilgan andijonliklardan biri prezident Shavkat Mirziyoyevning viloyatga qilgan tashrifiga Izboskan tumanida katta ko'zbo'yamachilik uyushtirilganini iddao qildi. U End Goldda prezidentni qarshi olgan tikuvchi qizlar aslida tikuvchi qizlar emasligini aytdi. Davlat rahbarimizning Andijon viloyatining Izboskan tumanidagi tashrifiga tayyorgarlik rosa chiroyli ko'rinishda bo'lib o'tdi. Lekin tuman hokimi Serobiddin Ismoilov muhtaram prezidentimizga yolg'on ma'lumot berish maqsadida tumandagi mahalla fuqarolar yig'inida ishlovchi mutaxassis va kotibalarga topshiriq qilib, yangi ishga tushgan End Gold korxonasining tikuvchi ayollari bo'lib berishni aytib, prezidentimizni aldaganiga guvoh bo'ldik. Nahotki Izboskan tuman hokimi ko'zbo'yamachilik uchun Beshterak mahalla fuqarolar yig'inining ayollarini ishlovchi mutaxassis deb yolg'on ma'lumot berishdan qo'rqmaydi. U yerda 5 oy o'qiyotganlar prezident oldida turganlarning 5%, qolgan 95% mahallaning kotibasi. Mahalladagi xotin-qizlar, yosh qari raislari jalb qilingan. Hammasiga bir xil kiyim berildi. Suhbatdosh e'tiborimizni videodagi birinchi bo'lib prezident Mirziyoyev bilan qo'l berib so'rashgan ayolga qaratdi. Ish o'rni yaratilganini, ishlayotganini aytgan. Men shu yerda ishlayotganimdan xursandman deb gapirgan o'sha ayol aslida u yerda ishlamaydi. U mahalla komitetida ishlaydi. Bu yolg'on-ku. Prezident bilan uchrashuvdan oldin maxsus tayyorgarlik ko'rilib, nima deyish unga o'rgatildi. Shunday gapirasiz, muammolar aytilmaydi, faqat xursandchilik bilan minnatdorchilik bildirasizlar deyildi. Qolgan qizlar ham shu yerda ishlayman, oylik olyapman, juda xursandman deb aytish kerakligi o'qitildi. U korxona endi ishga tushdi. Bir kun oldin ochilgan edi. Hali ish boshlagani yo'q bu korxona. Prezident ketganidan keyin hammasi borib mahallasida o'zini ishini qilib o'tiribdi. Suhbatdosh bu qizlarning aksari Izboskan tumanida mavjud 64 ta mahalla fuqarolar yig'inidan olib kelingan. Demak, ulardan kamida 128 nafari mahalla fuqarolar yig'ini kotibalari va mutaxassislari ekanini iddao qildi. Ozodlik 17-iyun kuni End Gold korxonasida prezident oldida ko'rinish bergan ayol Beshterak mahallasining Nozima ismli mutaxassisi bo'lgani tasdig'ini topdi. Nozima opa mahallasidan yana 13 qizni hokimlik buyrug'i bilan fabrikaga olib borganini aytdi. Men yangi ishga bordim o'sha joyga. Nasib qilsa ishlayman, Xudoga shukr.
Upakovchi bo'lib ishlayapman. Hamma joyda ham bir oy shartnoma bo'ladi-yu. Aningga sinov muddati bo'ladi-yu. Bizga aytdi, ko'ngilda bir joyga qo'yib ishlaylar, ishni yaxshi o'rganinglar. Sizlarga biz oylik bermaymiz degan gap emas. Hozir hamma bir oy mashi nimadan sinov muddatidan yaxshi o'tsa, oyligi vaqtida olinaveradi. Oyligi aşı 7-8'den 1 milyon, 1 milyonun tepesi de buluşu mümkün işlegenge karar. Maş günü içi de min özümü mahallemden 13 dakızda oburup işge joylaştırdım. Beşterek mahallası da aile ve hatın kızlar masalları boyunca mutakas bulup işleydigen Nazım Opa'nın yetişçi. Na u va na boshqa ishchi qizlar bilan mehnat shartnomasi yoki boshqa turdagi rasmiy shartnoma imzolangan. Ozodlikning mahalladagi ishingiz nima bo'ladi? Kim u ishni bajaradi degan savolga mahalla qo'mitasi faoli shunday dedi. 2013-yildan beri ishlayman. Men uyaga o'zimdan o'zim borib qo'yganim yo'q. Bizga aytdi, ayollari ishga jalb qilinglar, deb. Men ashaga ayollari ishga oborib, soat 7 da uyimdan chiqaman. 9 geçse mahallamda özümge reyce kıvaldım. Biteden köçene aylanıp koyuştu. Bite köçene şimdi başta etteye kiremem. Ahalı bilen sıfatlaştırıp hana gekirip. Reiske men şuna fabrikeye keti yapman diye fabrikeye borup. İki geçse fabrikede kızlar bilen sıfatlaşıp. Upakovkeni örgeni hali upakovke bilmeyetkenlerge örgetir. Yenge işke borgen kızlar da ya yordam berib, shunaqini soat 2 gacha aylantirib, 2 dan keyin mahallada men 7 gacha soat 7 gacha mahalladagi qiladigan ishlarimni qilyapman.